Buxoroda o'rtog'ining onasini tug'ilgan kunida unga kutilmagan tomosha uyushtirib, katta yo'lda guruh-guruh bo'lib harakatlar qilgan shovvozlar javobgarlikka tortildi. Do'stimni onasini tug'ilgan kunini tabriklash uchun shu ishni qilgan edik. Shu qilgan ishimdan afsusdaman. Boshqa do'stlarga bunday qilish tavsiya qilmayman. Do'stimni onasini tabriklash uchun semrazina qilib, onasini xursand qilish uchun mashinamiz orqasiga yozuv yozdirib, tabrikladik. Bu ishimiz bilan biz yo'l harakat qoidalarini buzdik. Guruh bilan harakatlaningimiz uchun jazomizni olamiz, tegishli tartibda olamiz. Hech kim tavsiya qilmayman bunday qilishni. Oila davrasida tug'ilgan kunni o'tkazish normal, yaxshi holatda, kerak emas ko'chaga o'tkazib. Tavsiya qilmaymiz. Yo'l transport hodisalarining oldini olish, yo'lovchi va haydovchilarning xavfsizligini ta'minlash maqsadida qator profilaktik tadbirlar amalga oshirilishiga qaramay, ayrim fuqarolarimizning ehtiyotsizligi yoki bo'lmasa, o'rnatilgan qoidalarga amal qilmasligi natijasida ko'ngilsizliklar vujudga kelmoqda. Innovatsion texnologiyalardan foydalanib, endilikda Buxoro viloyatida mavjud foto va video radar qurilmalari bir vaqtning o'zida haydovchilarning transport vositasini boshqarish vaqtida xavfsizlik kameradan foydalanmasdan harakatlanish holatini ham qayd etib borishga moslashtirildi. Birgina xavfsizlik kamari taqmaslik holatini o'rganish maqsadida mazkur moslamani yoqganimizda 15 daqiqaning ichida 300dan ortiq holatlar qayd etildi. Biz barcha haydovchilardan harakatni boshlashdan oldin xavfsizlik kamarini taqishlarini, aks holda har qanday harakat davomida xavfsizlik kamari taqmasdan harakatlanganlik bu jarimaga sabab bo'lishi mumkinligini eslatib o'taman. Ta'kidlash lozim, mavjud qoidalarga amal qilish nafaqat bizni ortiqcha sarf xarajatdan saqlaydi, balki o'zimiz va atrofidagilar hayoti hamda sog'ligini asrashda muhim omil sanaladi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.